assalomu alaykum elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom tamam ettiramiz bugungi darsimizda bitta ta'minlash manbaimiz orqali o'zimizga kerakli bo'lgan har xil kuchlanishlarimizni oladigan sxemamiz kuchlanish bo'lgi sxemasi bilan tanishib chiqamiz sxema texnikamizda bu sxemamiz ham ko'p qo'llaniladi lekin o'zimiz e'tibor bermaymiz lekin aslida o'sha əs sxemani bir narsani yig'ay turganimizda xuddi shu kuchlanish bo'lgi sxemasi orqali biz qarshiliklarimizni hisoblab o'zimizga kerakli bo'lgan kuchlanishimizni olib olishimiz mumkin mavzumizni yozib qo'yamiz kuchlanish bo'lgich keling hozir oddiy bitta zanjirni chizaylik mana zanjirimiz qarshiligimiz yana bitta qarshilik chizamiz ta'minlash manbaimiz istalgan lolsin aytaylik to'qqiz volt deylik to'qqiz volt bu tarafimiz plus. r bir deymiz R2 deymiz endi hozir shu ta'minlash manbaimizni qarshilikka ulaganimizdan keyin mana u zanjir bo'lgandan keyin mana u yerdan tokimiz oqib o'tishni boshlaydi eymiz zanjir bo'ldi. qarshiliklarimiz o'sha iste'mol qilyapti zanjir bo'ldi endi xuddi shu sxemamizda o'rtasidan endi bunday oian bo'lsak manashu 9 to'qqiz volt ushlanishimiz bu qarshiliklarga qarab turib ikkiga bo'linib qoldi keling hozir ham tushunish tushunarliroq bo'lishi uchun yana bitta boshqa sxemani chizib olamiz qarshiligimiz buyerga nima qilib qo'ydik to'qqiz volt deylik plyusimiz bu tomondan er bir qarshiligimiz masalan to'rt yuz o'n deylik to'rt yuz o'n er ikki qarshiligimiz aytaylik besh yuz o'n deylik besh yuz o'n chbiii endi o'rtasidan ol olamiz dedia xuddi shu o'rtasidan oladigan bo'lsak kirishimizdagi nimamiz to'qqiz volt bo'ldi kirish deyalik mana bu joyda mana bu joyimiz u chiqish bo'ladi ya'ni biz o'zimizga kerakli kuchlanishni olib olyapmiz endi xolasi, mana bu yerdan bunday chizib qo'ysak bu ikkinchi chiqishimiz ham bo'lib qolaveradi hozir b bittasini tushunib olish uchun bittasini nima qilaveraylik endi chiqishimizdagi kuchlarimi necha volt bo'lishini hozir hisoblab ko'ramiz ya'ni zanjir bo'ldi dedika zanjir bo'lgandan keyin bu yerda i tokimiz oqib o'tyapti yani i tokimiz oqib o'tyapti i endi hozir i tokimizni biz qanchaligini bilmaymiz bu qarsiligii bog'liq endi o'n qonuniga ko'ra o'ng qonunini on yozaylik i ni topib olishimiz kerakda hozir biz deymiz kuchlanishdi qarshilikka nisbatiga teng o'ng qonuniga ko'ra endi bizda kuchlanishimiz ma'lum to'qqiz volt qarshiliklarimiz ma'lum ya'ni ketma yani, e. ket ulangandan keyin qo'shiladi ikkalasi ya'ni qarshiligimiz ma'lum ekana demak yozamiz bu ham teng bo'lyapti to'qqiz volt ketma ket bo'lgandan keyin to'rt yuzga besh yuzni qo'shsak to'qqiz yuz o'n bo'lad 910 yuz o'nni yozamiz erni o'rniga to'qqiz yuz o'n o'lchov birliklari o'nda buniki vo'ltda demak to'g'ri chiqaveradi e, imiz endi amperni olamiz to'qqizni to'qqiz yuzga bo'ladigan bo'lsak chiqadi nol butun yuzdan bir amper mana bu joydan nol e, butun yuzdan bir amper oqib o'tyapti ekan endi biz imizni topib oldik e, endi ikkinchi tarafidan nechi bo'lib chiqaturganini topish uchun bizga i'imiz ma'lum a endi ii topib oldik qarshiligimiz ma'lum endi ikkalasini o'ng qonunga qo'yadigan bo'lsak bu yerda chiqishdagi kuchlanishimizni topib olishimiz mumkin buning uchun yana o'sha o'ng qonuniga yuzlanamiz o'n qonuni o'zgartirib olsak bo'laveradiyu kuchlanishimiz teng a o'ng qonuniga kuchlanishimiz teng I'imizni ko'paytiramiz yerga nimadan ham rasmdan ham ko'rishlarg mumkin bu ham teng bo'ladi yana formulaga qo'yamiz imiz nol butun nol bir ko'paytiramiz erimiz er ikki deb qo'yaylik mana bu joyga er ikkini olyapmizda ikkinchi tarafini besh yuz ko'paytiramiz besh yuz teng bo'ladi nol butun yuzdan birni besh yuzga ko'paytiradigan bo'lsak 5 chiqadi ya'ni kuchlanishimiz 5, 5 volt ekan mana bu joyda chiqa turgan kuchlanishimiz 5 volt e, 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 a bu mana to'qqiz voltdan biz besh voltni ajratib olyapmiz sxemamizni qaysidir joyiga nima kerak bo'ladigan bo'lsa xuddi shu nimani olib olishimiz mumkin qarshilikni o'zgartirib turib masalan mana bu yerga ham bitta nima qilib olishimiz mumkin istalgan bir nimani Demek bu besh volt bo'ladigan bo'lsa mana bu joyimizda u chiqishimiz 4 volt bo'ladi yoki bo'lmasa birdaniga bir uchta to'rtni ham bo'lib olishimi mumkin masalan bitta sxemani bitta qarshilik emas bir ikkita uchta qarshilik qo'yib ham olib olishimiz mumkin aytaylik bir 30 volt bo'lsa 30 volt bu, bu tomondan pilyusimiz deylika masalan 1 kilon bir kilondan qo'yadigan bo'lsak har bir chiqishimizda bo'lamiz oralarimizdan 10 voltdan ooamiz 10 volt 10 volt 10 volt u chiqishimiz har biridan ya'ni buni hozir qo'lda hisoblab chiqyapman bundan tashqari onlayn kalkulyatori bor internetda juda judayam ko'p onlayn kalkulyator sizga kerakli kuchlanishni agar siz unaqa qilib hisoblab o' qonunga qo'yib hisoblayman desangiz qarshiliklarni qo'yishingiz bilan bemalol sizga o'sha chiqishdagi kuchlanishimizni hisoblab turib chiqarib beradi onlayn kalkulyator дтель напряжения deb turib onlayn kalkulyator deb internetga juda judayam ko'p kalkulyatorlar bor bemalol sizlarga chiqishdag endi hisoblab beraveradi mana biz oddiy sxema orqali o'sha to'qqiz voltimizdan besh voltmi to'rt voltmi o'zimizga kerakli kuchlanishdi olib oldik endi bu faqat kichkina sxemalarimizga xolos katta nimalarimizga sxemalarimizga to'g'ri kelmaydi kam quvvatli yana shunday hisoblash kerakki uni kamchilik tomoni masalan mana chiqishimizga нагрузка miz aytaylik istalgan bitta нагрузка ulaylik mana shu joyga ulab qo'yaveray tushunamiz taxminan r нагрузкаi uladik deylik r нагрузka agar нaгрузкamiz kuchliroq bo'ladigan bo'lsa u chiqishdagi kuchlanishni o'ynatib yuboradi shuning uchun o'ynatib yubormaslik uchun stabil bir me'yorda kuchlanishni biz olib turishimiz uchun qarshiligimiz mana нагрузкаni qarshiligidan o'n barobar katta qarshilikda olishimiz kerak shundagina o'sha chiqishdagi kuchlanishimiz nima bo'ladi yoki buni tokini biladigan bo'lsak nimani tokimizni masalan ko'p e, iste'molchilarimiza toki yozilgan bo'ladi kichkina mana masalan o'n milliamper deb oladigan bo'lsa bu buni o'n barobar tokini ko'proq olamiz bu yerda o'n milliamper bo'ladigan bo'lsa mana bu e, yerda yuz miliamper qilib olib olamiz shunda o'sha chiqishdagi kuchlanishimiz naгрузkani ulaganimizdan keyin o'ynab ketib qolmaydi endi hozir biz faqat e, kerakli kuchlanishni olgan paytimizda yana nima qildik bundan tashqari yana qaytlarda foydalaniladi bu e, nimalarimiz kimdi uyida bir magitafoni bo'ladigan bo'lsa biladi yoki radioprio bo'lsa biladi mana bunaqa qarshiliklardan e, foydalaniladi xuddi shu ham o'sha şey, kuchlanish bo'lgichni nimasi patensiametr deymizu sxemasini chizay mana ruchkada hizaman ekan mana qarshiligimiz qarshiligimizga ge... mana o'zgaruvchan qarshilikni nimasi borudeylik e masalan mana buyerda to'qqiz volt xuddi o'sha mana o'rtasidagni o'zgartirishimiz bilan potensiametr deymiz o'shu kuchlanishimizni o'zgartirib olaveramiz huddi mana shuh o'zgaruvchan qarshiliklarimiz o'sha kuchlanish bo'lish vazifasini bajaradi potensiametrlarni xuddi shu yoki bo'lmasam mana ikkita qarshilik bilan e, nima qilib ko'rishimiz mumkin bundan tashqari juda judayam ko'plab datchiklarimizda xuddi shu uh, kuchlanish bo'lgichdan foydalaniladi ya'ni yelka deydi xuddi tarozini e, ikkita pallasiga e, o'xshaydi qaysi tarafda qarshilik oz bo'ladigan bo'lsa tokimiz o'sha tomonga qarab yurishni boshlaydi e, btta kitobda nimasi e, bor edi sxemasi bor edi ko'rsatib beray yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun Hmm. uch de... hmm. yuz şu, hmm. Geçe... mana mana bu yerda har xil datchiklarni sxemalarni ko'rsatilgan mana ko'raylikda ko'tarib olaman ziga yaxshiroq tushunish uchun mana to'qqiz o'n ikki voltgacha nima berilyapti bu tomoni общийga ulanyapti ikkita qarshilik deylik mana bu datchigimizni ham fotodiotimizni ham bitta qarshilik deb olaylik chunki nur tushgandan keyin uni qarshiligi o'zgaradida mana bitta qarshiligimiz r er bir mana r ikki deb olaylik mana xuddi o'sha kuchlanish bo'lgich sxemasi orqali mana o'rtasidan olib tranzistorni bazasiga berilyapti mana bu joyda yorug'liq tushgandan keyin fotodiodimizga buni qarshiligi o'zgaradimi mana bazamizga kela turgan tokimiz o'zgaradi keyin bazamiz ishga tushadi sxemamiz ishga tushib ketadi datchigimiz bundan tashqari ham boshqa har qanaqa shunaqa sxemalarni ko'rgan bo'lsak, o'sha xuddi shu kuchlanish bo'lgis sxemasidan foydalaniladi. mana datchigimizni sezgir elementimizda bitta qarshilik o'rnida tushunib olamiz xuddi shu o'sha kuchlanish bo'lgishi sxemasidan foydalanilgan yoki o'sha masalan quloqchalari boladi bo'ladiyu ko'pgina bunaqa burab tembrlarni nastroyka qiladi xuddi o'sha o'sha kuchlanish bo'lgich sxemasidan foydalanilgan keling amalda ham bitta ko'rsatib nima qilib beray 9 volt mana ikkita qarshilik olganman qarshiliklarimiz nominallarini ko'rsatib ketay bittasi 4.7 yetti ikkinchi qarshiligimiz 6.8 sakkiz kiloon turgan bo'lsa shu ikkalasidan bittadan oldim oddiy Tasiga plyus to'laymiz ikkinchisiga minusda endi kuchlanishni o'lchab ko'ramiz necha voltdan chiqarar ekan birinchi umumiy e, nimani o'lchab olaman kuchlanishdi necha volt ekano qarshilik uzr uzr to'qqizu bir to'qqizu bir volt ekana endi ikkinchi qarshiligimni o'lchayman nechi volt chiqara turganini beshu o'ttiz to'qqiz beshu qirq beshu o'ttiz to'qqiz beshu nima voltni ajratib olyapti 9 voltdan birinchi qarshiligimizni o'lchayman birinchi qarshimiz uchu yetmish besh ekan xuddi shu yerdan mana bu yerdan sxemaga galagan bo'lsam menga 5 beshu nechchi volt o'sha beshu uch volt kerak bo'ladigan bo'lsa mana shu yerdan olib olishim mki o'sha bitta kuchlanishimizdan o'zimizga kerakli bir nechta kuchlanishni olish sxemasi bilan tanishib chiqdik qayerlarda qo'llanishini ham ko'rib chiqdik qanaqa savollaring bo'lsa ya'ni kuchlanish bo'lis bo'yicha tushunmagan joylaring bo'lsa kommentariyada yozishlaring mumkin kanalimizni qo'llab quvvatlash uchun obuna bo'linglar like bosinglar biz bilan keyingi darslarimizda ham kuzatib boring rahmat e'tiborlaring uchun rahmat sog' bo'linglar